Shu o'rinda lifehack etib ketishim kerak. Mana shunaqa muzlama bo'lganda, baloningda agar sal tish kamroq bo'lsa, 1.8, 1.7 qilib pusaytirib olish kerak. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, yo'llar va bunaqa yaxlagan paytda agar siz mexanikada bo'lsangiz, переключение скорость qilib to'xtashingiz kerak. Bu nima degani? Masalan, 3-skorsda kelyapsiz. 3-skorsda kelyapsiz, svetoforga yaqinlashyapsiz. Reski tormoz bosmang. Reski tormoz bosmang. Buni eski shoferlar biladi. Yangi shoferlar bilmaydi. Mana svetofor kelyapman, hozir tormoz bossam, mashina sirpanib ketadi. Sirpanyapti, bo'ysunmayapti mashina. 2 ga olamiz. Mashina sekinlashadi. Yaqinlashyapmiz, 1 ga olamiz mana. Yotadi mashina o'sha, bo'ldi. Vobshe sekinlashib oladi. Mana shunaqa qilib переключение скорость qilib yurishni maslahat beraman. Ko'ryapsizlarmi, yo'lda yaxla yotibdi. Bo'ldi mana yaltirab yotibdi. Ehtiyot bo'linglar, yangi shoferlarga bu videoni jo'natib qo'yamiz. Mexanika haydaydiganlarga avtomatdan Tiptronic degan narsasi bo'ladi, Nobodoy Karimga. Joninglar sog' bo'lsin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, xursandman. Like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yinglar.